Jizzaxdagi eng yaxshi o'quv markazlari qaysi? O'quvchilarga qanday qulayliklar yaratilgan? O'quv markazlari bir-biri bilan qanday farq qiladi? IDP IELTS'ning Jizzaxdagi hamkorlar soni 20 dan ortiq va bu galgi videomizda ular bilan tanishamiz. Ismim G'iyos Fazliddin, Jizzax shahridan IELTS instruktori va Spot One o'quv markazi rahbari. O'quv markazimiz 2024-yil sentyabr oyida tashkil topgan va shu vaqtgacha yiliga 1000 dan oshiq o'quvchilarga IELTS imtihonida yuqori ball olishligiga yordam berib kelmoqdamiz. Joylashuvimiz Jizzax shahri Zargarlik mahallasida, xalq tilida Sidva deb nomlanadi va narxlarimiz o'rtacha 300 ming so'mdan 600 ming so'mgacha. Har kunlik guruhlarimiz intensivda 600 ming so'm hisoblanadi. Assalomu alaykum. Ismim Humoyun va men Zardor tumanidagi English House o'quv markazi asoschisi va rahbariman. Markazimiz Jizzax viloyati Zardor tumanida markazda joylashgan, mo'ljalli yangi bozor hududida. Markazimiz ingliz tili o'qitishga ixtisoslashtirilgan va markazimizda General English, IELTS hamda TOEFL kurslari tashkil qilingan. Narxlariga to'xtaladigan bo'lsam, 230 mingdan 350 minggacha boradi hamda ularda farqi asosan darslar o'tiladigan vaqtiga qarab, ya'ni 1,5 soatdan 3 soatgacha. Avvalambor assalomu alaykum. Meni ismim Javlonbek Turdibekov. Men Best o'quv markazida 2020-yildan beri bosh menejer lavozimida faoliyat olib kelyapmiz. Bizning o'quv markazimiz Jizzax shahrida joylashgan bo'lib, 2011-yil o'quv markazimizga asos solingan. Hozirgi kunda o'quv markazimizda ikkita yirik filial mavjud. Filialimizda ingliz tilidan boshqa abituriyent fanlar, undan tashqari koreys tili, turk tili, rus tili kabi, nemis tili kabi fanlar o'tiladi. Ikkita yirik o'quv markazidan tashqari bizda ikkita xususiy bog'cha va bitta xususiy maktabimiz bor. Umumiy hisobda o'sha bog'cha va maktabimizda 500 dan ziyod o'quvchilarni qabul qila oladi. O'quv markazimiz esa bir vaqtimizda 8 mingdan ziyod o'quvchiga ta'lim berish imkoniyatiga ega. Undan tashqari o'quv markazimizda o'quvchilar uchun qo'shimcha xizmatlar mavjud, ya'ni o'quvchilar kelib bemalol dars qilishlari mumkin. Undan tashqari support teacher, ya'ni assistant teacherlar bilan qo'shimcha ishlashlari mumkin yoki o'zlarining oqsoq skilllari, ko'nikmalarini ustida ishlab, ular bilan birgalikda kontraktlarni to'g'irlash imkoniyatiga ega. Eng arzon kursimiz 240 ming so'mdan boshlanib, eng yuqori kursimiz 400 ming so'mgacha davom etadi. Asosan ingliz tili kurslarimiz 240 ming so'mdan 310 ming so'm atrofida qilib belgilangan. IELTS kurslarimiz esa 330 ming so'mda hozirgi kunda. Men o'ylayman, bizda asosiy ustunligimiz, ya'ni o'quvchilarga ustunligimiz narxlar asosan o'quvchilardan kelib chiqqan hamda Jizzax bozoridan kelib chiqqan holda belgilangan. Ota-onalar va ustozlar uchun ham hamyonbop narxlar hisoblanadi. Meni ismim Safarov Shukurullo. O'quv markazimiz nomi Buyuk avlod yurtdoshlari, lekin Jizzax shahrida ko'proq Max Effect nomi bilan tanilgan. O'quv markazimiz rasman 2013-yilda ochilgan bo'lib, mana hozir deyarli 13 yil bo'lyapti ochilganiga. Shu paytda adashmasam, balkim 20 ming o'quvchi ham o'qib ketgan bo'lishi mumkin. O'quv markazimiz asosan ingliz tili, IELTS va TOEFL ga tayyorgarlik ko'radi. O'quv markazimiz ikkita filiali bo'lib, bittasi Sayiljoy mahallasida, ya'ni Sayiljoy litseyga yaqin joyda joylashgan. Ikkinchisi esa Toshloq mahallasida bo'lib turib, 6-maktabning qarshisida joylashgan. Bizda turli xil kurslardan narxlar turlicha. Masalan, General English kurslari 280 mingdan, TOEFL kurslari 310 mingdan, IELTS kurslari esa 340 mingdan qilib belgilangan. Assalomu alaykum. Men ismim Ergashev Shahboz. Men 6 yillik tajribaga ega ingliz tili ustoziman va shaxsiy IELTS balim 8,5. Hozirgi kunda Zardor tumanidagi Yo'ldoshev o'quv markazida ingliz tilidan menejer lavozimida ishlayman. Bizda o'quv markazimiz 2015-yilda tashkil topgan va hozirgi kunda faoliyat olib borayotganiga 10 yil bo'ldi. Jamoamizda 40 dan ortiq o'qituvchilar o'z faoliyatini olib borishadi va hozirgacha 3000 dan ortiq o'quvchilar har xil fanlardan bizda tahsil olishgan. Bizda o'quv markazi Zardor tumanida markazida joylashgan va hozirgi kunda ingliz tili bo'yicha bizda Kids, General English, Multi Level va IELTS kurslarimiz mavjud. Hozirgi kunda bizning o'quv markazimizda 200 dan ortiq o'quvchilar IELTS va TOEFL sertifikatlariga ega bo'lishgan. Markazimizda darslar haftada 3 kun bo'lib o'tadi, o'rtacha 2-3 soatdan. Kurslarning narxi esa 250 mingdan 300 minggacha yetib
belgilangan. Assalomu alaykum. Men Dilmurod Soqolov, ingliz tili ustoziman. 10 yildan beri dars beraman. Hozirgi kunda IELTS 8.5. Shu paytgacha shaxsan o'zim 2000 ga yaqin talabalar o'qitganman va shu asnoda Head Start o'quv markazining asoschilaridan biriman. U yerda ham menejer, ham ustoz bo'lib ishlayman. Head Start o'quv markazi 2022-yilda asos solingan. Shu paytgacha 5000 ga yaqin o'quvchilarga ta'lim berganmiz. Bizning o'quv markazimiz Jizzax shahrining Islom Karimov ko'chasida joylashgan bo'lib, xalq tilida prospekt deyishadi. Ikkita hozir filialimiz bor. Birinchi filialimiz prospektda, ikkinchisi bo'ladigan bo'lsa bu Gorod. Ya'ni Pushkin maktabining to'g'risida. O'quv markazimizni o'ziga xos jihatlaridan biri bizda eng katta Jizzaxdagi coworking zona bor. Bir vaqt o'zida 200 ga yaqin o'quvchini sig'dira oladi. Gorddagi filialimizda ham xuddi shu narsaga urg'u berganmiz. U yerda ham kichkina bo'lsa ham, lekin 60-70 ta o'quvchini bir vaqtda sig'dira oladigan coworking zonamiz bor. Head Start o'quv markazining yana bir ustun tomoni esa bu bizda mock examlar o'zimizda bo'lib o'tadi. Shaxsiy kompyuterlarimiz bor, o'quvchilar har haftada mock imtihonlarga kirishadi. Head Start o'quv markazida kurslar Kids'dan tortib SAT, IELTS gacha bo'lgan kurslarimiz bor. Bizdagi kurslar narxi 300 ming so'mdan 350 ming so'm atrofida bo'ladi. Ismim Tirkashov Bekzod, Master International School o'quv markazida IELTS instruktor bo'lib faoliyat yuritaman. Master International School o'quv markazi 2012-yilda Azbek Gaybulayeva va Umida Gaybulayeva tomonidan asos solingan va 2015-yilgacha faoliyat yuritgan. Keyinchalik ular chet elga ta'lim olish uchun ketishgan va o'quv markazi 2019-yilda yana o'z faoliyatini davom ettirishni boshladi. Hozirgacha Master International School o'quv markazida 1,5 mingta yaqin talaba o'qiydi va ularning ko'pchiligi IELTS va TOEFL imtihonlariga tayyorlanishyapti. Va bundan tashqari bizda o'qituvchilar soni ham 50 taga yaqin va ularning hammasi xalqaro sertifikatlarga, bular IELTS yokida TESOL va boshqa xalqaro sertifikatlarga ega. O'quv markazimizning hozirda 3 ta filiallari mavjud va bular bittasi yoshlar markazida, ikkinchisi Nurbek restoran yonida va uchinchisi esa Stadion ko'chasida joylashgan. O'quv markazimiz hozirda talabalarga 3 xil turdagi o'quv dasturlarini taklif qiladi. Birinchisi bu General English, ya'ni beginnerdan boshlab intermediate darajasigacha. Keyin intermediate-ni tugatganingizdan keyin xohlasangiz siz TOEFL imtihoniga tayyorgarlikni davom ettirsangiz bo'ladi va aslida xohlasangiz IELTS dasturi bo'yicha ta'limni davom ettirsangiz bo'ladi. Kurslarimiz narxlari 300 ming so'mdan 350 minggacha farq qiladi va bu narxlar talaba o'qiyotgan darajalarga qarab farqlanadi. Assalomu alaykum. Men Ali Ahmedov, Ahmed School rahbariman va asoschisiman. Ahmed School o'quv markazimiz o'tgan yili, ya'ni 2025-yilda sentyabrda tashkil topgan. Hozirgacha 2026-yilgacha 1000 ga yaqin o'quvchilar tahsil olgan. O'quv markazimiz Jizzax shahar Islom Karimov shoh ko'chasida joylashgan. Haq tilda aytganda Eski Almazli yonida. O'quv markazimizda darslar ikkita tildan olib boriladi, koreys tili va ingliz tili. Shu bilan birga narxlari 300 mingdan boshlanib 1,5 million so'mgacha. Birinchisi, kuchli IELTS instruktorlar jamoasi. O'qituvchilarimizning o'zlarining shaxsiy IELTS ballari 8, 8,5 hattoki 9 gacha. Bu narsa o'quvchilarni IELTS imtihonlariga yaxshi tayyorgarlik ko'rishda juda muhim faktorlardan biri hisoblanadi. Ikkinchisi kuchli nazorat. O'quvchilarimiz har oy ichki nazorat testlaridan o'tishadi va ularning natijalari haqida va progresslari haqida ota-onalarga doimiy ravishda ma'lumot berib turamiz. Va nihoyat uchinchisi top IELTS natijalar. Bemalol o'zimga ishonib ayta olamanki, o'quvchilarimiz boshqa o'quv markazlariga qaraganda o'rtacha average ballarni hisoblayotgan bo'lsak, eng yuqori darajada turishadi va bu narsa bizning sistemamiz to'g'ri ishlayotganligidan darak beradi. O'quv markazimizda boshqa o'quv markazlaridan farqlab turadigan top 3 ta farqi. Birinchisi bu ma'lum bir ta'lim standarti asosida dars berilishi, ya'ni o'qituvchilar ma'lum bir aniq belgilangan ta'lim dasturi asosida dars berishadi. Ikkinchisi level up imtihonlar tashkil qilinganligi. Bunda har 3 oyda darajadan daraja bo'yicha imtihonlar tashkil qilinadi va bu to'liq 4 ta skill bo'yicha listening, reading, writing, speaking skillari bo'yicha o'tkaziladi va eng yuqori ball to'plagan o'quvchiga keyingi oyga 1 oylik ticket voucher beriladi. Bu ham qo'shimcha rag'batlantirish hisoblanadi. Uchinchisi bu o'quvchilarni darsdan tashqari vaqtlarini unumli o'tkazish uchun turli xil loyihalar tashkil qilinganligi, ya'ni Sunday eventlar, bularga futbol turnirlari, har xil loyihalar. Shulardan biri bu Zardor yoshlari loyihasi. Bu loyihada hududimizda muvaffaqiyatga erishgan o'quvchilar chaqirilib va boshqa o'quvchilarga o'rnak bo'ladigan yutuqlari, ya'ni success storylari ulashib boriladi. Eng birinchi o'rinda bu qulay joylashuv,
Sababi bizning o'quv markaziga shahar markazida joylashgan bo'lib, shaharning har qaysi nuqtasidan bir xil vaqtda, ya'ni shaharning uch chekkasidan bu chekkasigacha bir xil vaqtda va har qanday transport vositasi, avtobuslar, taksilar hammasi o'tadigan nuqtada joylashgan. Asosiy ustunligi shu. Undan tashqari yana bizda o'ta malakali bo'lgan ustozlar shug'ullanishadi. Ustozlarni eng kam malakaga ega bo'lgan ustoz 5 yil yoki 15 yilgacha bo'lgan malakaga ega bo'lgan ustozlar dars berishadi. Ular hammasi o'z ishini ustalari. O'sha vaqt davomida mingdan ziyod shogirdlarni chiqarishgan, mingdan ziyod natijalarga erishgan ustozlar va ta'limning sifatliligi sababi bizda ustozlar 2 soat qo'shimcha darsdan tashqari bolalarga qo'shimcha takrorlash darslari, undan tashqari yana onlayn qo'shimcha materiallar, qo'shimcha darslar qo'yib berishadi. Mana shu qulay joylashuv, professional ustozlar va qo'shimcha ta'limlar asosiy markazini top qolgan markazlardan ajralib turadigan qismi deb hisoblaymiz. Agar markazimizni boshqa shahardagi o'quv markazlaridan farqli tomonlarga to'xtaladigan bo'lsak, menimcha birinchi navbatda biza tartib intizomga qattiq e'tibor beramiz, ya'ni darslarning o'z vaqtida boshlanishi, o'z vaqtida tugashi, o'quvchilarning darslariga doimiy qatnashishi. Ikkinchi o'rinda markazimizga kelgan har bir yangi o'quvchini yaxshilab imtihon qilamiz, toki uni bilim darajasiga va yoshiga mos guruhga qo'yishga harakat qilamiz. O'shanda chunki juda samarali ta'lim berish mumkin bo'ladi. Va uchinchisi, o'quvchilarimizni bilimlarini tez-tez tekshirib turamiz. Ya'ni agar kimdir yaxshi o'zlashtirmaydigan bo'lsa, unga qo'shimcha yordam beriladi va bir darajani yaxshilab o'zlashtirmaguncha ikkinchi darajaga o'tkazmaymiz. Bizi o'quv markazimizni boshqa o'quv markazlaridan ajratib turadigan asosiy jihatlardan biri bu tartib intizom. Biz o'quv markazimizda nafaqat bolani bilimiga, balkim uni tarbiyasi va o'zini tutishiga alohida e'tibor beriladi. Albatta ikkinchi farq bu o'qituvchilarning malakasi va ularning tajribasi. Biz o'quv markazimizda ingliz tilidan dars beradigan o'qituvchilarning o'rtacha shaxsiy IELTS ballari 8, 8,5, 7,5 tashkil etishadi va ularning ko'pchiligi 3 yildan ortiq tajribaga ega. Markazimizni o'ziga xos yana bir jihati bu biz o'quv markazimizda nafaqat ingliz, rus va turk tillari, balkim matematika, fizika, ona tili, biologiya, kimyo kabi boshqa fanlar ham o'tiladi va hozirgi kungacha mana shu o'quv yilida muddatidan ortiq har xil fanlardan sertifikat olib 189 ballga erishgan o'quvchilarimiz 10 taga yetib qoldi. O'quv markazimizni boshqa o'quv markazlaridan ajralib turadigan qismlardan biri bu eng katta coworking zoniga egaligi. U yerda bir vaqtning o'zida 200 ga yaqin mustaqil darsdan tashqari dars qilishlari mumkin. Bu narsa ikkita filialimizda ham mavjud. O'quv markazimizning ikkinchi ustunligi bu har bir o'quvchining darajasi tekshirilib boriladi. Assessment. O'quvchi qaysi unitda, qaysi darajada, qanaqa holatda ketyapti, uni biz doim nazoratga olib turamiz. Bizdagi darsliklar hammasi Oxford Press nashriyotidan chiqqan materiallar orqali olib boriladi. Ularning sifatiga biz javob beramiz. O'quv markazimizning 3-ustunligi tomonligi bu IELTS o'quvchilari uchun bizda har hafta IELTS o'quvchiligi maxsus xonada, maxsus kompyuterlar bilan mock examlar tashkil etiladi va bu ularga imtihonga yaxshi tayyorgarlik qilishga imkon beradi. O'quv markazimiz boshqalardan ajralib turadigan jihatlari, birinchisi bu natijalar. Nimaga? Juda ham ko'pchilik talabalar qisqa muddatda yuqori natijalarga erishgan. Bular ayniqsa 7 va 8,5 gacha bo'lgan natijalarning sonining ko'pligi. Hop, ikkinchi ajratib turadigan narsa esa menimcha bu sifat, chunki talabalar o'zlari xohlagan talabni va o'zlari xohlagan standartlarni aynan bizning o'quv markazimizda topishlari mumkin. Uchinchisi esa menimcha bu pedagoglarning ta'lim berish metodikasi. Nimaga? Aynan biz tanlagan metodika har xil professionallar va har xil ustozlar tomonidan tanlangan va tashkil etilgan va mana shu metodikalar orqali o'qituvchilarimiz o'quvchilarga dars berishadi va qisqa muddatda yuqori natijalarni qo'lga kiritishadi. Hozirgi kunda biz Cambridge A-Level Academic standartlari asosida biz yangi o'quv loyihasini tashkillashtirishga harakat qilyapmiz va bundan tashqari bizda Ustoz Zamin degan o'quv dasturi tashkil qilinyapti. Bu nimaga? Imенно Jizzax viloyatidagi ta'lim sifatini yana ham yaxshilash va kengaytirish masalalarga qaratilgan imенно dastur hisoblanadi. O'quv markazimizda boshqa o'quv markazidan top 3 ta farqi. Birinchi o'rinda biz har yakshanba o'quvchilarimiz uchun bepul eventlar qilamiz. Misol uchun sayohatlar, sportga oid mashg'ulotlar va qanaqadir darsga oid narsalar. Ikkinchisi, bizda darslar haftasiga 3 kun emas, 6 kun bo'ladi. Ya'ni asosiy 3 kun darslar bo'ladi va 3 kun yana support teacherlarimiz bepulga o'quvchilarni o'qitishadi va bu bizda majburiy. Uchinchisi va eng keraklisi, bizda rag'batlantirish tizimi mavjud. Har oy o'quvchilardan testlar olamizda va top 3 ta o'quvchilarga har oy chegirmalar, bonuslar va sovg'alar taqdim etamiz. Siz yuqoridagi o'quv markazlaridan qaysi birini tanlagan bo'lardingiz yoki tanlagansiz? Izohda yozib qoldiring.